Endi bu tarixiy voqealar azizlar juda ham uzoq voqea. Halima onamiz qaytarib olib keldilar 2 yoshida. Yana olib ketdilar. Qaytarib olib kelganlarida endi Amina onamiz ancha betoblanib qolgan edi. Amina onamiz kasal bo'lib qoldilar. Rangi sarg'ayib qoldi, qaddi bukilib qoldi. Chunki 2 oygina kelin bo'lib beva bo'lishlik, dunyodagi eng yaxshi ko'rgan o'g'li boshqasining qo'lida bo'lishligi bu ayolga og'ir qiyinchiliklarni olib keldi. Abdulmuttalib ham keliniga qarab-qarab qo'yar edi. Kelinim kasal bo'lyapti deb o'ylardi. Nabiralari kelgandan keyin niyat qilib oldiga keldida, qizim bir karvon chiqib ketyapti ekan, Yasribga ketyapti. Nabiram ham keldi, Ummu Aymana cho'ri ayolni olib bir borib havo almashtirib kelmaysizmi qizim dedi. Shu bahonada Abdullohning qabrini ham ko'rib kelarmiding dedilar. Shu gapni ayta olmasdan qiynalayotdilar. Rozi bo'ldilar Ummu Aymana va kichik Muhammad alayhisalom karvon bilan Yasribga qarab ketdilar. Butun Yasrib xalqi kutib oldi. Bani Najjor qabilasi kutib oldi. Hamma Yasribga gap tarqab ketdi. Makkadan kelgan bolani ko'rdinglarmi? Hidini bildinglarmi? Ajoyib hidi bor ekanmi? Yuzidagi go'zalligini ko'rdingizmi? Hamma bir-biriga shu gapni gapirardi. Ummu Aymana esa bolani ehtiyot qilib birortasi ko'rmasin derdi. Bilmasdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yosh bolalarga qo'shilib bir cho'milib ham oldilar. Shundoq bir daryoga tushdilar, hamma bolalar atrofini o'rab oldi. Ummu Aymana yugurib qarasalar, orqasidagi payg'ambarlik muhridan chiqib turgan nurni ko'ryapti. Darrov kiyintirib oldilarda bolani olib chiqib oldilar Ummu Aymana. Mana shu holatda ular bir necha kun turdilar. Bu arada Amina onamiz Abdullohning qabrini ziyorat ham qildilar. Qabrga borib yig'ladilar. O'g'il ko'rganini, ismini Muhammad qo'yganini, sifatlarini aytib yig'ladilar. Qaytib kelayotganda Makka bilan Madina orasidagi Al-Abvo degan qishloqqa kelganda Amina onamiz xastaligi kuchayib qoldi. Yotib qoldilar. Ummu Aymana tashvish qilardi. Bu qora cho'ri sadoqatli ayol edi. Unga iltimos qilar, davolaylik, qaraylar derdi. Abvoliylar ham bir chodirga olib kirdilar, tabiblar olib keldilar. Hamma yonidagi go'dakka oshig'ib, shu go'dak ham yetim bo'lib qolmasin derdilar. Lekin afsus, na abvoliylar, na Ummu Aymana, na Amina onamizni o'zlari bir haqiqatni bilmasdi. Bu haqiqat avvalgi kitoblarda oxir zamon payg'ambari yetim o'sadi degan gap yozilganidan bexabar edi. Amina onamiz oxirgi nafasini ola boshladi. Qarshisida o'tirgan, endigina 5-6 yoshga kirgan dunyodagi eng go'zal o'g'li cho'kka tushib o'tirardi. Azizlarim, bundan ortiq musibat yo'q. Inson uchun onani jon berishindan qarashdan ortiq musibat yo'q. Musibatlar ko'pdir, onadan ayrilishlar bordir, lekin o'zingizdan oling azizim, onani jon berishiga kim qarab tura oladi? Bu imtihonni qanday qilib boshdan o'tkazishlik mumkin? Bu og'ir musibat. Lekin 6 yoshida turgan bu zot bu imtihonni boshdan o'tkaza boshladi. Ona qarshisida cho'kkaladilar. Ko'zlaridan dunyodagi eng go'zal ko'zdan ilk yoshlari oqa boshladi. Termilib turar ekan bolam oldimga keling dedilar. Oldiga keldilar. Sizga bir gapni aytaman dedi. Shu paytgacha aytmagan gapim bor. Agar meni ko'rgan tushlarim rost bo'lsa, siz butun olamni sayyidi bo'lasiz. Lekin men sizni sayyidligingizni ko'ra olmadim bolam dedi. Yetim tug'ilgan edingiz, endi yetim o'sishingizga to'g'ri keladi. Oxirgi iltimosim sizdan chiqib turgan jannat hidingizdan bir hidlashga ruxsat bering dedi. Bag'riga bosdilar, bo'ynidan to'yib-to'yib hidadilar-da, qo'llari bemajol jon berdi. U zotni ko'zidan yosh oqdi. Tarixchilar shunday aytadilarki, payg'ambarimiz alayhissalomning ko'zidan 6 yoshida onasidan ayrilib oqqan yoshlar 12 yoshida bobosi olamdan o'tganga ulanib ketdi. Keyinchalik ummat g'amida o'tdi. O'zini farzandlarini qabriga qo'yishligida o'tdi. Oxiriga qadar to dunyodan o'tguncha bu ko'z yoshlar to'xtamadi azizlar. Hammasi faqat boshqalar uchun edi. Eng oxirida ham ummat uchun ko'z yosh to'kib ketdilar. Yetim o'stilar, yetim katta bo'ldilar va o'zlari ham aytardilarki, "Men yetimlar sultoniman. Yetim tug'ildim, otamni ko'rmadim, yetim o'stim. Yetimni haqqiga xiyonat qilmanglar" deyardilar. Keling, Rasulullohni birgina tug'ilishlaridagi holatni esladik. Ozgina hayotiga birgina nazar tashladik. Lekin u zotni payg'ambar alayhisalom bo'lib turgandagi hayotlari,
sahabalar bilen çekken zahmetleri, bu dünyadan ümmet gami ile ötkenliklerini organişligimiz ham bizge lazım ekenligini unutmaylik. Ailemizde Resulümüzünü taneteylik. Ulamalar kimli üyüde Şemail Nebeviye degen kitap olsa bu üyüde Resulullah var diyerdiler. Sohbet ile o zatını üyüngizge kirgizin. Sohbet ile Nebire-i çevrelerini kalbige zatige bulgen muhabbetini cahilin. Şimdi hanedanlar var ki ömür boyu yaşayan bir mertte Resul'a hakkıda gepirmesinden ölüp gitken hanedanlar var. Ömür boyu ümmetliğini dava kılıp Nebire-i oğlu kızlarına bir an mertte senin peygamberin Muhammed Mustafa'ydı demesinden ötüp geçişlik musibetinden Allah saklasın. Ümmetimiz muhabbetimizi ziyade kılıydık. Ümmetimiz takvayımızı ziyade kılıydık. Ümmetimiz dünyanı hafakat dünya gamı bilen yürüp ahirette uzat bilen cennette buluştan bir bahre bulmayalım azizlerim.